Nurullo aka, Andijonda eng ko'p yo'l transport hodisasini keltirib chiqaruvchi top 3 ta mashinalarning rusumini aytib bera olasizmi? Menimcha, birinchi o'rinda Gentra bo'lsa kerak. Gentra ikkinchi o'rinda turadi, uchinchi o'rinda Cobalt turadi. Sababi taksi xizmati bo'yicha Cobalt ham qulay, ham Andijon viloyatida ko'p mashinalar top 3 taliga kiradi. Ikkinchi o'rinda albatta Gentra. Gentra bu katta bolalar mashinasi bo'lganligi uchun ikkinchi o'rinda. Birinchi o'rinda Damas hisoblanadi. Sababi Andijon viloyati bo'yicha juda ham soni jihatdan ko'p avtomobil. Bundan tashqari yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslik koeffitsiyenti bo'yicha Damas haydovchilarida juda ham yuqori ko'rsatkichga ega. To'g'ri, men ham yo'lda yurganda odamga juda ko'p tarmashishadi. Xuddi shunaqa. Qonun buzilishi kelib chiqadi shunaqada. Tushunarli. Nurullo aka, Andijonda masalan avariya bo'lib qolsam, ishim oson bitish uchun nima qilishim kerak? Avariya bo'lgan paytingizda quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsangiz, adjuster xodimlari yetib boradi, vaziyatni baholaydi. Vaziyatni o'rgangandan keyin Yevroprotokol rasmiylashtirib, sug'urta kompaniyasidan yetkazilgan zararni undirishda ko'maklashadi. Hammasi qonuniy bo'ladi. Hammasi qonuniy. Tushunarli.